Sanda ham bo'lganmi? Xato qilasan. Xato qilganingni sal kechroq bilasan. Tushunasan, aybingga iqror bo'lasan, но foydasi yo'qligini hammadan ham ko'ra yaxshiroq bilasan. Bir xilgi odamlar bor-da, xato ketidan xato, xatoligini ham tushunmaydi, yashasa bo'ldi зато. Ming marta yeb qo'ysa ham чё-то balo ham urmaydi. Nimagadir san bir xato qilsang, даже kechiradigan ham kechirmaydi. Sevgidan battar, ishon, yondirib yuboradi конкретно. Boshqacha edingiz-u, boshqacha bo'lib qoldingizda o'sha momentda. Qorin och, ishtaha yo'q, на ужин, на обед da. Похуй, tushunmaganlar yozsin, хуйня deb kommentda. Не, серьезно. Kam xato qiladiganlar tushunadi. Ichingda qanaqadir bir og'ir tosh turadi. U toshni na polvon, na Gerakl ko'taradi. Uni ustiga shuncha yil asrab kelgan vijdoning o'zingni itaradi. Hammasi хуйня вроде, ha, bo'pti, xo'p, похуй, yashavermaysanmi? Yashagandan ko'ra o'sha momentda o'lib qolmaysanmi? U dalda bermaydi. Hammaga похуй, birov bilmaydi. Eskilar aytganidek, hech o'sha payt yer yorilmaydi. Mayli, ko'ngil cho'ktirmanglar. Har bir ishda hikmat bor. Bir sinovdan o'tolmadingmi? Hali дохуя sinov bor. Asosiysi, bo'lgan ishdan xulosasiz qolma. Qanaqa xato qilding? Qaytib bunaqa bo'lma.